Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar. Akalar, xudo xolasa, bugungi videolarimiz o'sha Rustam akamni molxonalariga kelganmiz. Xudo xolasa, bugungi videolarimizda o'sha buqalar boqayotganlar, o'sha buqalarni qanday qilib boqyaptilar, qanday foyda qilish, o'sha xudo xolasa bor ma'lumotlarni o'zlaridan olib berishga harakat qilamiz. Xudo xolasa, mana shu yerda 30 boshga yaqinroq buqalari bor ekan. Mana, obunachilar, xudo xolasa, kanalimizga obuna bo'lib, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, xudo xolasa, bor yana bundan unaqa narsalarni ham kommentariyaga yozsalaring, chiqarib, xudo xolasa, turaveramiz. Assalomu alaykum, Rustam aka. Sog'misiz, tinchmisiz? Rahmat, xudoga shukur. Boyapsin bo'ladi. Bularni sekin endi, xudo xolasa, endi nima deydi, mol boqishni bilishni bilmaganlar ko'pda baribir. Sekin ma'lumotni o'zingizdan bergani keldik, xudo xolasa, chiroyli qilib ma'lumot bersangiz. Ha, qo'ldan kelganicha. Xudo xolasa, chiroyli qilib ma'lumot berasiz-da. Mol boqishdan oson ish yo'q o'zi. Ha, xudo xolasa. Eng dangasani ishi mol boqish. Ha, 10 so'm, 20 so'm qiladi. Xudo xolasa, Yani shu bu mollarni olib kelganingizga necha oy bo'ldi? Bular 2 oy bo'ldi kelgan. 2 oy bo'ldi. 2 oy bo'libdi, obunachilar, mana. Qayda nechta dedingiz? Bu yerda hozir 20 ta. 20 ta buqa boqa ekanlar. Mana, obunachilar. 2 oy, 2 oy oldin necha pulda olingan mana shular? Mana uchalasidan Qashqadaryodan olib kelganmiz. Uchta. Bitta, Mana mana uchala. mana uchala, mana uchov, hop. To'rtta bo'lgan. Hop. U nari boshida bitta ola turibdi. Ha, birinchida chiroyli ola. Ha. To'rttalasini 8,5 milliondan shu joyda baraka qilib, 200 mingdan yo'l kira berib, 8 million 700 dan yetib 8 kelgan. million 700 ming yetib kelgan. Lekin yaxshi o'zgaribdi. Ha, zo'r o'zgarish. Mana o'sha Qirg'izistondan o'tgan. Qirg'iz, qirg'iz. 10 tani sherigi bu. Sherik, ha. Siz 10 tasi qirg'izniki bayda. 10 tasi Qirg'izistonniki. O nari chekkada turgan to'rtta. Ha, shu chekkadagi. Beshta. Mana tomonda mana beshta buni. Tag'ida ham 5 ta bor ekan. Mana yerda mana to'rtta Jizzaxniki, mana bitta sari. Mana, Mana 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 to'rttalasi Jizzaxniki. Jizzaxga. Mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Mana haligi o'g'ri aytdim, mana shu yerda ola, uni. Hop. Ola, bu da beshta, mana beshtalasi. Beshalasi. Beshalasi. Necha pulda yetib kelgan? Qirg'izistonda 6 million 400 dan. 6 million 400 dan. 2 oy bo'ldi tashlaganingizga. 2 oy bo'ldi. Hozir misolingizda necha puldan oladi, necha puldan yaxshi foyda qilib, obunachilarga shunisi qiziq bo'ladi-da baribir. Qanchadan foyda qiladi, necha oy boqib bunday qilsa. Hozirgi holatda, bozorda holatini, shu bugun ham bozorga chiqdim. Hop, o'zimizda bugun bozor bo'ladi. Tepa bozorga chiqdim. Mana shunaqa holatda endi ko'chat. Hop. Yani mana Angus ko'ryapsizmi? Hop. Mana shunaqa holatda 10 million, 11 million atrofida sotildi. 11, 10 million, 1 million atrofida sotildi. Mana qo'tir, bittada qo'tir bor ekan shekilli. Ha, tuzaldi bu. Hali jenahini qilib qo'ydik, tuzaldi. Bu. Mana shu qo'tirga nima qilsa tuzaladi? Obunalar bilib bilib bilmaganlar bo'ladi-yu. Qo'tirni именно o'zini qo'tirni vitamini bo'ladi. Hop. Ukol, bitta Ukol. ukol bilan Iver degan vitamin ukol bo'ladi, ana shu bilan. Necha marta qilish kerak Bir o'shani? marta qilinsa bo'ldi. Bir marta o'zi tuk ham chiqib qolibdi, uni tuk chiqib qolibdi. Obunachilar, shu Tuzaldi, ha. Ivor degan ukol qilinadi dedingiz a? Iver. Ivor ukol. Bular qanaqa mahal ovqat, qanaqa nima berasiz? Bular endi shuni ma'lumotlarni bersangiz. Bular ertalab silos yeyishadi bir mahal. Ertalab silos yeydi. Hop, Silos orqasidan ozgina atala beramiz. Atala. Hop. Silosdan keyin damini olib yotadi bular. O kechga orada bir suv tutamiz. Orada. Ha. Kechga keyin nima yeydi? Kechga ham yana xuddi shu vaqt. Xuddi silos bilan atala. Ozgina atala beramiz. Silos bilan atala. Hurmatli obunachilar, tavsiya qilaman sizlarga, mana, xudo xolasa, 2 million orasida foyda qilaveradi deyishyapti. Mana buni nima, nima uchun qo'yilgan, mana, obunachilarga mana shu ham qiziqda baribir. Ha, u солярка, u баклажка. Солярка. Ha, солярка. Haligi parazit hashalar kelmasligi. Pashalar o'zi tushib qolibdi bunga. Ha, tushyapti. Hop, Yomon pashalar. Shu yomon pashalar kelmasligi uchun. Hid chiqarib turadi, pashalar kelmasligi uchun. Ha. Buni pasha nima deydi? Pashalar kasal o'sha pashadan degan gap so'z chiqdi, eshitgan bo'lsangiz. U endi pasha olib keladimi, odam bilan keladimi, havoda keladimi, uni hech kim bilmaydi. Bilmaydi, ha. Просто Mana, просто o'zingiz oldini olib qo'yib qo'ygansiz bu pashalar. Ha, endi baribir pashani Foydasi yo'q, ziyoni bo'lsa bor. Ha, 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 ha. Pasha qaylargadir o'tirib, qaylargadir qo'nib uchib keladi. Buni ko'ziga qo'nishi mumkin molni, Ha, ha. tumshug'iga qo'nishi mumkin, qanaqadir kasallik tarqatishi mumkin-da pasha. Xo'p, xo'p. O'shaning uchun Oldini olib qo'yib qo'yilgan. Ha. Xonada pasha bo'lmagani ma'qul. Obunachilar, sizlarga ham tavsiya qilaman, aynaqa molxonalaring bo'lsa, aynaqa ilib qo'yinglar. Sizlar ham iloji boricha mana o'sha kasallik chiqqani ham bor rost. Mana pashalar o'zi mana tushib qolibdi o'zi mana. Bular ham naval qilib terib tashlagan ekanlar. Mana. Mana obunachilar. Lekin buqalar ham o'sha zo'r o'zgarar ekan. Lekin 2-3 million orasida foyda qilaverar ekan. Obunachilar, sizlar ham olib baqib tavsiya qilaman. Silosni. Mana bu 5 ta. Mana qadrli obunachilar, silos yamalari. Bu 20 ta molga Dolliq silos. Dolliq silos bu. Dolliq silos. Shu dolligi bilan bergan yaxshi buqalarga. Zo'r. Molni eng boqishni oson usuli ekanda. Bu. Eng oson usuli, Eng hop. oson usuli. Buni tayyor silosni bunday qilib g'amlab qo'ysangiz, solib qo'ysangiz bo'ldi-da. Ha, ha, Hashar ha. qirqaman, yem tayyorlayman deyishi yo'q. Yo'q, mana shu Tayyor silos. birinchi nima atali ichadimi yo buni yedim birinchi? Buni tashlaymiz. Buni tashlab turib? Tashlaganimizdan keyin ustiga atalanib yopib qo'yamiz. Shu bilan o'zi mollar yeb tashlaydi. Yeb tashlaydi. Umuman o'rda qolmaydi, yechib ola qolmaydi. Ha, ertalab 500 kilo 20 tasiga 500 kilo silos. silos. Hop. Kechqurun 5 Mana qadrli obunachilar, o'sha silos yamalari ekan bu. O'sha mollarni qancha berishi, o'shani xudo xolasa hozir o'zlaridan bor ma'lumotni olamiz. Iloji boricha. Bular molga o'sha tag'arada necha kiloda bir qisqasi bir kunda necha kilo berasiz bitta buqa shu buqa yeyotgan buqalarga? Ertaman 10 kilo. Hop. Примерно. Примерно, ha, tortib bermaysiz, endi olib borib. Ha. Ertalab 10 kilodan tushsa har bittasiga. Hop. 28 tasiga 280 kilo ertalab tushadi. Kechqurunlikqa 280 kilo tushadi. 280 Ha, har kilo. biri O'shanda- ertaman 10 kilo, kechqurun 10 kilo, har bittasi 20 kilodan. Kuniga 20 kilodan silos silos yeydi. yeydi, ha. Mana obunachilar shu yerga silos bosib qo'ygan ekanlar shu 20 ta buqalarga. Ha, Dolli silosni bosib qo'yilsa, mol boqishni eng oson usuli mana shu. Eng oson usul ha shu. So'zini Mana obunachilar mana shu so'zini to'g'rab haligi qilib beramiz, atala qilib beramiz. So'zini o'sha haligi Karmoy sortidan. haliginga qo'shib hozir to'rg'alayotgan shu yerda qozonda ko'rsatamiz hozir uni ham. Mana shundan. Ha, shu to'rg'ab, yuvib turib, yuvib turib qaynatib beramiz. mana so'zlari ham kelib qo'ygan ekanlar. Mana qadrli obunachilarimiz mana nima deydi? Atalarni mana shu qozonda necha kilo deysiz mana shunda masalan? To'y qozon bu. Ata To'y- специально заказ qilib Hop, qildirganmiz. Hop. 260 litrlik to'y qozon. 260 litrlik to'y qozon. Shu gaz bilan pishirilaveradi. Gaz tutantiriqqa, asosan Tutantiriq. o'tin, sera o'tin Ha, bilan ha. pishiriladi. Bunga hozir nima nima qo'shiladi mana shunga? Bu hozir mana bu sous o'sha karmoy sousi. Hop, hop, haliginda ko'rsatilgan sousida, hop, 25 kilo to'rg'ab tashladik. hop. Bunga nima nima qo'shiladi endi? Bunga oddiy kepak qo'shamiz. Kepak, hop, Keyin makkani unini qo'shamiz. makkani uni. Makkani uni. Hop, hop. Bu shuni qaynatamiz. Tayyor bo'ladi, o'zi o'sha silosga qo'shib berilaveradi. Ozgina akshak qo'shamiz. Ozgina akshak. Guruchni maydasi bor-ku. Hop, hop. O'shandan qo'shib berilaveradi. O'shanda buqalar yeb yotaveradi. Ha. O'sha obunachilar mana tavsiya qilaman sizlarga mana shu Rustam akamizdan o'sha buqalarni baqib zo'r baraka topar Bu ekanlar. ham, mol ham vaqt o'tgan sari прибыль qilaveradi, foyda. Ha, foyda qilaveradi. Yaxshi qaralsa Faqat bo'ldi. Masofa kerak, vaqt kerak. Eng muhimi bularni sog'ligiga e'tibor berib turilsa bo'ldi. Sog'lik. Vaqtida vaksinasini, vaqtida лечение sini qilib, ertalab kechqurun ovqatini berib, doim bularni bezovta qilolmasdan ertaman kechqurun ovqatini berib turilsa, Tamom. tamom, Yaxshi o'zgaraveradi. o'zgaraveradi. Har kuni buni tepasiga kelib olib 20 mahaldan ovqatni berib yemayapti deydigan bo'lsa, o'zgarmaydi. Ha, ha, ha. Bezovta qilinaversa o'zgarmaydi. Shu siz ertalab asosan qaraysiz, kech tomon qaraysiz. A bitta nima supu A, bitta supuga, bir- supu berib ha, qo'yiladi. supuga berib qarab qo'yiladi. Shunda yaxshi foyda qilaveradi. Obunachilar mana tavsiya qilaman sizlarga mana pishirib berib, Makkani uni mana. Mana. Vanna tag'arada bir Mana. bir vanna makka. Makkani uni ekan bu makkani o'sha chiqartirib, un kepak aralashtirib pishirilaverar ekan. Mana. Aralashtirib beriladi hozir ha. Kepak mana shunda o'zi qaynaganda o'zi aralashib ketadi mana. Ha, ha, ha. Tushunarli. Shu ertalab zo'r bo'lib pishadi. O'sha mollar ham o'sha maza qilib yeydi buni, obunachilar. Mana. Supi kuyiladi hozir. Ozdan sup Quyiladi. Suv suv- quyilganda ham pashti bir 100 litr atrofida suv quyiladi. to'ldiriladimi shu Ha, qozonni ha, pashti? ha. To'ldiriladi. Shu o'zi pishganda buni Mana shu etidan to'la bo'ladi, mana chizig'idan bo'ladi, to'la bo'ladi. to'ldirib pishiriladi. Ha, o'sha 260 kilo ya 300 kiloga yaqin yem bo'ladi. Yem 360 kilo, 260. 260 kilo, 300 kiloga yaqin yem bo'lar ekan-da bayda. Hmm. Ha, ha, O'shani ha. kechqurun bir mahal beramizda yarmini. Xo'p. Yarmini ertaman beramiz. Bir kunda bir marta pishadi-da bu qozonda. Har kuni pishirilar ekan-da bunda. Har kuni pishiriladi. Har kuni bir mahal 20 ta molga xotirjam yetadi lekin. Ha, bemalol yetadi. 20 ta molga xotirjam yetadi o'sha hozir. Mana akshak mana. Bu akshak ekan. Mayda. Bu pishgandan keyin yiriklashib Pishib ketadimi bu? Pishib ketadi, ha, shovlaga o'xshab ketadi. Shovli pishib, ha, pishib ko'payib bir taqara bundan ham qo'shilib yuboradi. Ha, hozir olib chiqdi-yu. Hop, hop. 5 kilo, 6 kilo atrofida. Pishadi, ha. ha. Obunachilar, tavsiya qilaman sizlarga mana shunaqa qilib mol boqishni, xudo xolasa. Mana obunachilar, ana shu yemni yeb, mana bunaqa buqa bo'lib ketayotgan, o'sha nima deydi, o'sha buqalarni ham bir holatini ko'rsating deganlarga, mana buqalar. Rustam aka, bular qiziqqanlarga sotilaveradiganmi? Ha, qiziqqanlarga sotamiz-da buni. Xudo xolasa nima deydi? Mol boqishni bilmayotganlarga nima deydi? Bir tavsiya bering, ma'lumot bering desa beraverasiz, sotaman. Mana nomeringizni qo'yib qo'yamiz ekranni betiga. Telefon qilishsa, bor ma'lumotni berasiz, qiziqqanlarga sotaverasiz. Ha, sotilaveradi. Mana obunachilar. Buqalarni qarang, shu ash yemni yeb mayna qo'yib ketyapti ekan. Bular kelganda ozg'in ozg'in oriq oriq. Oriq oriq kelganda, ha. Hozir semi yaxshi o'zgarib, rosa hozir ham rosa baqishmayli endi yetib ketdi-da bular menimcha. Biz ham haligi go'sht yo'nalishiga bormaymiz. Xo'p. Bizdan olgan odam Keyin yemlaydi. Yemlaydi. Ha, ha, ha. Siz o'sha tayyor qilib qo'ygansizda, pashta so'ygan emas, o'sha bitta yemlashga tayyor qilib qo'yar ekansiz. Ha, suyagini kattaytirib, etini bo'shatib qo'yamiz. Ha, ha, ha. Boquvga tayyor qilib. Mana obunachilar shu tagini bunday qilib shipirib tozalab turasizlar. Nima deydi? Mol ayoq bayoq og'riq, unaqa uchramaydi. Top toza turishi kerak tagi. To'g'rimi Rustam aka? Ha, albatta. Mana. Buni pokiza tutilsa yaxshi bo'ladi-da. Ha, ha, ha. Buqalar lekin zo'r o'zgaribdi. Obunachilar, o'sha qiziqqanlarga bo'lsa, lekin sotaverar ekanlar ham telefon qilib, o'zlaridan mana shuni menga video qilib tashlab bering desang, narxini kelishsalaring, sotaveradilar. Ha, mana mana masalan ikkinchidagi yo bo'lmasam mana to'rtinchidagini yo bo'lmasam beshinchidagini bering deyishsa, holatiga qarab kelishsa, Narxini kelishsalaring, tepasiga kelishsa, kelishtirib sotaveramiz. Xudo xohlasa. mana obunachilar, xudo xolasa tavsiya qilaman, yerdan olib baqib, xudo xolasa sizlar o'sha buqalar lekin zoti bor, sifatli buqalar ekan, orqalari zo'ridan ekan.